Sizlarga 2 oy oldin birinchi bo'lib uydagilarni orzusi, undan keyin o'zimni orzuyim deb gapirgandim. Va mana yoz ham keldi, yozga qo'shilib dadajoning ham PUBGga ham qaytdi, yangi strimxona qilib, strimlarga ham qaytdi. Hozir strimxona обзор qilaman. Yoqqan bo'lsa, 10 dan milliardgacha o'zlaring baho berasizlar. Go! Endi har kuni bo'lmasa ham, har 3 kunda YouTube kanalimizda stream qilamiz. И strimxonani обзор i, strimxona o'zi qanaqaligi sizlarga yoqqan bo'lsa, birdan milliardgacha baho berib qo'yasizlar. Hammalaringni yaxshi ko'raman.